Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari. Xabarlaringiz bor. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning kuni kecha viloyatimizga tashriflari chog'ida belgilab berilgan ustuvor vazifalar qadim Buxoroi Sharifning yaqin istiqboldagi rivojlanish strategiyasini o'zida mujassam etdi. Ochig'ini aytaman, mana biz sizlar bilan yaqinda 4 yil bo'ladi ishni boshlaganimizda. Lekin hurmatli prezidentimizni kuni kecha qilgan tashriflari va undagi Buxoro xalqi uchun yaratilayotgan davlat rahbarimiz tomonlaridan imkoniyat, imtiyoz, yengillik, farovon hayot ochig'i juda keng ko'lamli bo'ldi. Juda katta islohotlarni yangi bosqichiga davlatimiz rahbarini o'zlari tashabbuskor bo'ldilar, o'zlari takliflarini va ularni yechimini ham birga hal qilib ketdilar. Faqat va faqat bizdan bitta narsa talab qilinadi. O'sha eng oddiy fuqaromizdan mahalla yettiligi rahbarlardan to viloyat hokimigacha bu balandparvoz gaplar emas. Bitta narsa vatanparvarlik, fidoilik va ishni natijadorligini ta'minlash. Mana shu ni ta'minlasak biz va men ishonaman, buni ta'minlaymiz va ta'minlamasa qo'ymaymiz ham. Chunki bunaqa sharoit, bunaqa imkoniyat Buxoro Buxoro bo'lib ko'rgan yo'q. Kim nima desa ham men mana viloyat hokimi sifatida shuni baralay aytaman. Buxoro viloyatiga Qorako'l hududida qiymati 5 milliard dollarlik bo'lgan MTO zavodi qurilishiga start berildi. Bu faqat oddiygina zavod emas. Tabiiy gazdan juda ko'p kimyoviy mahsulot olib, o'sha yerda demak, erkin iqtisodiy zona tashkil qilinib, minglab odamlar ish bilan band bo'ladi. 5 milliard dollardan ortiq. Hali u bitta zavod, uni atrofidagilari yana milliard. Buxoro uchun yangi aeroport qurilishiga start berildi. Bir necha marotaba samolyotlarni qabul qilish quvvati oshiriladi. Xabarlaringiz bor, mana eski shaharning yonida 32 gektar yerga turistlar uchun mana hozir kim, men o'zim ko'p aylanaman kechqurun eski shaharni. Turist sig'mayapti shahrimizga. Buni oddiy fuqaromiz ham tushunib olishi mumkin. Yaqin 2 yilda Buxoromizni mutlaqo tanib bo'lmaydi. Chunki bu loyihalarni amalga oshishi kamida 2 yil vaqt talab qiladi. Hududlarimizni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishda ko'pchilik qatnashdi. Hurmatli prezidentimiz viloyatimizni birinchisi ishsizlikdan xoli hududga aylantirish. Ikkinchisi kambag'allikdan xoli hududga aylantirish. Uchinchisi chetda yurgan buxoroliklarni daromadi kam bo'lsa vatanimizga qaytarish va yuqori daromadli ish bilan ta'minlash. Va to'rtinchisi Buxoro sharifimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish. Mana shu 4 ta strategik vazifani bizni zimmamizga yukladilar va shu sohalarda Buxoro tajribasini yaratishni ustuvor vazifa sifatida belgilab berdilar. Haqiqatan ham qadim Buxoro sharq dunyosini ma'naviy o'choqlaridan biri bo'lgan. Azaldan iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy, ma'naviyat va ma'rifat sohalarida hamisha peshqadam o'rinlarni egallab, o'zining ilg'or tajribalari bilan dunyoga namuna bo'lib kelgan. Mana shu tarixiy haqiqatni hurmatli prezidentimiz tiklab beryaptilar. Ulug' pirimiz Bahouddin Naqshbandiy ziyoratgohida oldingi tashriflarida topshiriq bergandilar. Qadimgi musulmonlar kiradigan yo'lakni tiklash bo'yicha Darvoza-i Dilovardan kirish yo'lagini. Doniyolbey madrasasini tiklash bo'yicha ziyoratgohlarni atrofini obodonlashtirish bo'yicha o'zlari tashabbus ko'rsatib, o'zlari mablag'ini berib
o'zlari so'rab turdilar, mana bugungi kunda kim agar ma'mulayman deyarli bu zalda o'tirganlar, studiyalarda o'tirganlarni hammasi ziyoratga borgan, bormagan bo'lsa men tavsiya qilaman, borib o'zlari birinchi mana shu qadimiy yo'lni ochib berdilar. Mana shu tarixiy maskanlar ham hurmatli prezidentimizni tashabbuslari bilan obod bo'lyapti va namuna bo'lyapti. Bu esa sharif shahrimiz aholisi uchun ham sharaf va eng asosi mas'uliyat ham yuklaydi. Shu nuqtai nazardan hurmatli prezidentimiz belgilab bergan sohalar bo'yicha Buxoro tajribasini yaratish sadoqat namunasi ekanligini amalda qog'ozda emas, atrofimizdagi ayrim bitta ikkita bo'lsa ham rahbarlar bor, faqat qog'ozda besh ishi. Amalda yaxshi emas. Buni hurmatli prezidentimiz ham aytib o'tdilar. Bundan buyoq bu tashrif shaxsan men viloyat hokimi uchun juda qattiq saboq tashrifi bo'ldi. Buni har bir rahbar o'rni kelganda men aytib qo'yishim kerak. So'rov juda qattiq bo'ladi. Faqat bitta narsa, yana aytaman. Men quloqimga, yuragimga qo'rg'oshinday quyib oldim rahbarimizning topshiriqlarini. Vatanparvarlik, fidoilik va natijaga ishlash. Mana shu bo'lsa Buxoro xalqiga xizmat qiladi u rahbar. Bo'lmasa yo'q. Rahmat deyman fidoi rahbarlarimizga. To'g'ri, ish davomida qattiq gaplashamiz, lekin bu hammasi kim uchun? Xalqimiz uchun. Hurmatli prezidentimizning islohotlari yetib borishi uchun. Lekin shunga qaramay, ming afsus, bitta ikkita bo'lsa ham bor shunaqa rahbarlarimiz. Bular bilan ish davomida albatta biz tarbiyalaymiz. Shaxsiy namuna ko'rsatamiz. Lekin tarbiyani olmagan rahbarga nisbatan bu 544 ta mahallaning 7 ligiga ham tegishli. Bu tuman, shahar darajasidagi rahbarlarga ham tegishli va hatto viloyat hokimligi darajasidagi rahbarlarga ham tegishli. Shu sababli mana shunday mas'uliyatli vazifani bajarish uchun barchamiz, barcha buxoroliklar, rahbarlar ham, xalqimiz ham birlashib bitta yoqadan boshqarishimiz kerak. Kamchiliklar bor, nuqsonlar bor. Lekin bir yoqadan boshqarsak, men 200% ishonaman. Har bitta fuqaroni og'irini yengil qilamiz. Unaqa son sayin kamayib ketyapti. Mana statistikani ham kimdir varaqlasa, harakat qilgan odam dar qolmayapti. Buxorocha qilib aytganimiz. Harakat qilgan odam. Lekin boqimonda bo'lgan odam doim norozi. Men ertalab mana Bahodir Naqshbandiyda juda katta bugun tadbirga boshlab berdik. Viloyatimizda 675 ming tonna g'alla xirmonini yig'ish uchun bugun o'rimni boshladik. Niyatimiz pok bo'lsa, ishlaymiz, boy bo'lamiz, kambag'allikdan chiqamiz, ishsizlikni bartaraf qilamiz, jinoyatchilikni bartaraf qilamiz desak, albatta amalda ham bu bo'ladi. Chunki hurmatli prezidentimiz hamma sharoitlarni yaratib bergan. Davlatimiz rahbarining topshiriqlariga asosan Davlat boshqaruvi akademiyasining tajribali professor o'qituvchilari tomonidan bugundan boshlab kambag'allik darajasi yuqori bo'lgan 13 ta mahallaning 7 ligi o'qitilmoqda. Shuningdek, Bosh prokuratura akademiyasi va Ichki ishlar vazirligi akademiyasining professor o'qituvchilari tomonidan viloyatimizda jinoyatchilik oshgan qizil toifadagi 41 ta mahalla 7 ligini o'qitish ham belgilangan. Ming afsus, mana shuncha siyosat, shuncha gap, lekin 41 ta mahallamizda jinoyatchilik darajasi oshgan. Oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatchilik darajasi oshgan. Befarqlik, mahalla 7 ligini ayrimlarini befarqligi, ayrim huquqni muhofaza qiluvchi idoralari xodimlarini befarqligi, ayrim hokimiyat idoralarini befarqligi, ayrim jamoatchilik vakillarini befarqligi. Mana shuni natijasida mana statistika 41 ta mahallada jinoyatchilik miqdori oshgan. Albatta, hurmatli prezidentimizning viloyatimizni kambag'allik, ishsizlik va jinoyatdan xoli hududga aylantirish yuzasidan belgilab bergan ustuvor va strategik vazifalarini ijrosini ta'minlash ko'p jihatdan hududimizdagi 544 ta mahallaning barchasini kerak bo'lsa ulardagi har bir ko'chadagi aholini, xonadon egalarini ham
o'qitishni talab qiladi. Oldin bilish kerak, o'zi nima bilan shug'ullanaman degan o'zidagi vazifani. Kambag'alchilikni tugatish, ishsizlikni tugatish, jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish, daromadi kam chet ellarda, asosan Rossiyada ishlayotgan buxoroliklarni Buxoroga qaytarish bo'yicha o'zi tagida nima bor degan savolga javob bermoqchiman. Buni tagida hurmatli prezidentimiz 8 trillion so'm mablag'ni ajratdilar. Bu tijorat kreditlari banklar tomonidan beriladi. Kichik o'rta biznes, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va ishsizlikni, kambag'alchilikni tugatish uchun 720 milliard so'm bu imtiyozli kreditlar. Aholimiz qo'lida 63 ming gektar tomorqa dehqon xo'jaligi yoshlarga berilgan yer bor. Aholimizning katta qismi qishloq joylarda yashaydi. 63 ming gektar. Mayli, 3 marta desak yolg'on bo'ladi. 2 marta hosil olsa ham bemalol hech bo'lmasa o'zini nima qozonini qaynatadi. G'allani men topshiriq berdim. Har bitta kombaynga GPS o'rnatdik, ishini nazorat qilib turamiz. Qisqa vaqtga yig'ishtirib olib 65 ming gektarga takroriy ekin ekamiz. Bu ham aholining daromadi. Ilgari ayrim vaqtlar takroriy ekin eksa etib buzardi yo suv yog'ligi uchun qo'ymasdi. Hozir rahbarimiz aytayapti, ekkin, daromad qilgin, hosil olgin, eksport qilgin. 65 ming gektar bug'doyni tagi 63 ming gektar tomorqa 8 trillion so'm kredit banklardan 720 milliard so'm imtiyozli kredit 20 milliard so'm subsidiya bu milliard trillionlar viloyatni bemalol kambag'allikdan chiqartirish, ishsizlikni bartaraf qilish mumkin. Ayrim joylarda boqimanda ish yoqmas odamlarimiz qolayapti. Har bitta mahallaga bittadan banker biriktirib chiqildi. Bitta muhim hujjatni men o'qib eshittirmoqchiman. Hurmatli prezidentimiz tashriflaridan keyin bizni deputatlarimiz, jamoatchilik, barcha faollar shunday bir taklif, g'oya, tashabbus bilan hurmatli prezidentimizni mana shunday Buxoro xalqiga bo'lgan mutlaqo boshqacha, men ochig'ini aytaman, birorta viloyatga bunday mablag'lar, bunchalik e'tibor, katta-katta islohotlar Buxorodagida e'tiborni men ko'rmayapman. Shu uchun sizlardan shunday bir hozir murojaatni biz o'qib eshittiramiz. Barcha rahbarlar mana shu murojaatni yuragidan o'tkazish kerak. Mana shu yerda qatnashib o'tirgan, ayrim uxlayotgan ham yurtlarimiz ham uyg'onib buni eshitish kerak va yuragidan o'tkazish kerak. Buxoro tajribasi sadoqat namunasi ekanligini namoyon qilishda fidoilik va faollik ko'rsataylik. Bu murojaatimiz xalqimizga. Buxoro viloyatining xalq deputatlari, mahalla faollari, nuroniylar, ziyolilar, xotin-qizlar va yoshlar vakillari, tadbirkorlar hamda agroklaster egalarining viloyat ahliga murojaati. Aziz buxoroliklar, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning kuni kecha viloyatimizga tashriflari chog'ida belgilab berilgan ustuvor vazifalar qadim Buxoroning yaqin istiqboldagi rivojlanish strategiyalarini o'zida mujassam etadi. Xususan, hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishda davlatimiz rahbari viloyatimizni kambag'allik, ishsizlik va jinoyatdan xoli hududga aylantirish hamda boshqa bir qator muhim sohalarda Buxoro tajribasini yaratishni ustuvor vazifa sifatida belgilab berdilar. Darhaqiqat, qadim sharq dunyosining ma'naviy o'choqlaridan biri bo'lgan Buxoroi Sharif azaldan iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy, ma'naviyat va ma'rifat sohalarida hamisha peshqadam o'rinlarni egallab, o'zining ilg'or tajribalari bilan butun dunyoga namuna bo'lib kelgan. Bu esa Sharif kent aholisi uchun ham sharaf, ham mas'uliyat hisoblangan. Shu nuqtai nazardan
Hurmatli prezidentimiz belgilab bergan sohalar bo'yicha Buxoro tajribasini yaratish sadoqat namunasi ekanligini amalda ta'minlashda nafaqat mas'ul rahbarlar, balki barcha buxoroliklar bir yoqadan bosh chiqarib, fidoilik va faollik ko'rsatishi insoniy burchimizdir. Qadrli vatandoshlar, raqamlarga murojaat etadigan bo'lsak, viloyatda rasman 55,500 nafar fuqaro ishsiz deb qayd etilgan bo'lsa, bu oyda yana 21,500 nafar bitiruvchilar mehnat bozoriga kirib keladi. 2024 yil boshida hududimizdagi 238,000 aholining daromadi past bo'lib, kambag'allik darajasi 11.8%ni tashkil etgan. Xususan, yil boshidan 54,000 dan ziyod kambag'al oila ro'yxatga olingan bo'lib, shu davrga qadar amalga oshirilgan kompleks chora-tadbirlar natijasida ularning 26,000 ga yaqinini kambag'allik darajasidan chiqarishga erishildi. Bu borada qolgan 30,000 dan ortiq ehtiyojmand oilalarni ham kambag'allikdan chiqarish viloyatimizni kambag'allikdan xoli hududga aylantirishga xizmat qilishi barchamizga ma'lum. Aholi bandligini ta'minlash, kambag'al oilalarni qo'llab-quvvatlash uchun bor kuch va imkoniyatlarni safarbar etish, shuningdek, mutasaddi tashkilotlar, mahalla yettiliklari, bank tizimi xodimlari, tadbirkor va fermerlar, bir so'z bilan aytganda, jonajon vatanimizning rivojiga hissa qo'shaman degan har bir yurtdoshimizning, har bir buxorolikning oldida turgan muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Kishi qachon mehnatga band bo'lib, barqaror ish faoliyati bilan shug'ullansa, oilasi farovon bo'lsa, o'shanda o'ziga nisbatan ishonchi ortadi. Davlatimizning taraqqiy etishiga umid bilan qaraydi. Jamiyatimizdagi kechayotgan jarayonlarga, keng ko'lamli islohotlarga daxldorlik hissini sezadi. Qolaversa, bandligi ortidan kelgan daromadiga oilasini boqadi, turmushi farovon bo'ladi va orzu havaslariga erishadi. Bu borada viloyatimizda 209,000 dan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha ishlab chiqilgan va xalq deputatlari viloyat, tuman va shaharlar kengashlari sessiyalarida tasdiqlangan rejalarning ijrosini ta'minlash dolzarb ahamiyatga ega. Shu bilan birga viloyatimizdagi 544 mahallaning drayverdan kelib chiqib shakllantirilgan 1300 ga yaqin loyihalarni ishga tushirish, ishlatilmasdan turgan 3,200,000 gektar yer maydonidan samarali foydalanishni ta'minlash, ip kalavani qayta ishlashni 57%dan 85%ga olib chiqish, eksportni hozirgi 140 million dollardan 570 million dollarga oshirish ustuvor vazifamizdir. O'ylaymanki, hurmatli prezidentimiz tashabbuslari asosida aholi daromadlarini oshirish bo'yicha yaratilgan Sayxunobod tajribasi, uychi tajribasini joriy etishda bandlik va bank tizimi xodimlari, har bir mahallaning yettiligi, tadbirkorlar, agroklasterlar rahbarlari va fermerlar jonbozlik ko'rsatadilar. Hurmatli mahalla faollari va jamoatchilik vakillari, yil boshida viloyatimizda doimiy yashash manzillaridan 103,800 nafarga yaqin yurtdoshimiz uzoq muddatga xorijiy davlatlarga ketgan bo'lib, sizlarning sektorlar rahbarlari, prokuratura va ichki ishlar idoralari xodimlari hamda kasaba uyushmalari bilan yaqin hamkorlikda olib borilgan keng ko'lamli targ'ibot ishlaringiz natijasida ularning 25,000 dan ortig'i o'z oilalari bag'riga qaytib kelishdi. Bu borada sektorlar rahbarlari 544 ta mahallaning har biridagi yettilik tomonidan tashqi migratsiyada yurgan vatandoshlarimiz bilan doimiy tarzda onlayn muloqotlar o'tkazib borilmoqda hamda qaytib kelgan fuqarolarning bandligi ta'minlanmoqda. Qadrli deputatlar, mahalla faollari, nuroniylar, xalqimizning bolaning begonasi bo'lmaydi. Bir bolaga
yetti mahalla ham ota ham ona kabi purmano maqollari va da'vatlarini amaliy harakatga aylantirishimiz zarur. Ayni paytda aziz dilbandlarimizning kamoloti, ularning yaxshi o'qib, xalqqa nafi yetadigan kasb hunarlarining egalari bo'lib voyaga yetishlari har bir ota-ona, mahalla va butun jamiyatimiz uchun oliy maqsadlardan biri ekanligini yaxshi tushunamiz. Bu borada hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan ilk marotaba joriy yildan boshlab viloyatimizda 548 ta umumta'lim maktablarining yuqori sinf o'quvchilariga darsdan so'ng korxona va tashkilotlarda kasb hunarni o'rganish hamda oylik ish haqi evaziga ishlash amaliyoti joriy etiladi. Bu esa Buxoro tajribasi bo'ladi albatta. Binobarin, har bir o'quvchining o'qish davridayoq mustaqil ravishda o'zi qiziqqan kasb hunarining haqiqiy egasi bo'lishini ta'minlashga ko'maklashish har birimizning insoniy burchimizdir. Shundagina bola maktab ostonasidan o'ziga ishonch bilan mustaqil hayotga qadam qo'yadi. O'zi shug'ullanadigan kasb hunari va kafolatlangan ish joyi mavjud bo'ladi. Eng muhimi, yoshlarimizni barqaror ish o'rinlari bilan band qilsak, ular ongida turli buzg'unchi g'oyalarga joy qolmaydi. Jamiyatimizning ijtimoiy faol a'zosiga aylanadi. Barchamizga ma'lumki, har qanday jinoyat, zo'ravonlik bu adolatning buzilishi, haqiqatning sinishiga olib keladi. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida viloyatimizdagi 544 ta mahallaning 183 tasida jinoyat sodir etilgani, 41 tasida esa jinoyat oshganligi barchamizni chuqur tashvishga solishi tabiiy. Jinoyatchilikning asl ildizi ko'p hollarda bekorchilikdan kelib chiqadi. Agar barchamiz bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilsak, hamda mening mahallam, mening ko'cham tinch va toza, jinoyatchilikdan xoli mahalla, ko'cha, men mahallamga befarq emasman degan ezgu g'oyalarni amalda tatbiq qilsak, shundagina viloyatimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishga erishamiz. Aziz buxoroliklar, barchangizni jonajon Buxoromizning gullab yashnashiga hissa qo'shishni majburiyat emas, avloddan avlodga o'tib kelayotgan qadriyat sifatida qabul qilishga chaqiramiz. Qolaversa, yurtimizda muhtaram prezidentimiz boshchiliklarida ulkan yangilanishlar va bunyodkorliklar shiddati kechayotgan ushbu damlarda har birimiz o'z xonadonimizni, mahallamizni obod qilishimiz nafaqat qut baraka, balki farzandlarimiz va nevaralarimizning dunyoqarashi, ma'naviyati va ma'rifatiga ijobiy ta'sir qilishini hech qachon unutmaylik. Har birimiz muqaddas va sharif maskanda istiqomat qilish mas'uliyatini chuqur his qilib, Buxoro tajribasi sadoqat namunasi tamoyilini ezgu maqsad sifatida amalda namoyon etaylik. Shundagina ko'zlangan oliy maqsadga yangi O'zbekistonimiz, yangi Buxoromizning taraqqiy topishi va gullab yashnashiga erishamiz. Aslo unutmang, sizning hissangiz bu oilangiz, mahallangiz va butun viloyatimiz aholisining farovonligi uchun xizmat qiladi. Men juda qattiq ishonaman. Albatta, mana shu hurmatli prezidentimiz tashriflarida bergan vazifalarni viloyatimiz bo'yicha so'zsiz bajaramiz. Bunga men 200% ishonaman. Va davlatimiz rahbari aytganlaridek, yaqin 2 yilda shu so'zlarni aytib Buxoroni tanib bo'lmaydi. 3000 tonna bugun mana viloyatimiz pilla topshirish rejasini bajardi. O'tgan yilga nisbatan 25 000 tonnaga ko'p. Bugun
Olot tumanida paxtamiz gulladi. Bugun g'alla o'rimiga kirishdik. Bugun mana Buxoro sanoatni rivojlantirish parkida 50ga yaqin hozir katta texnikalar ishlab, katta zavodlar qurish uchun fundament ishlarini boshladi. Hurmatli prezidentimizni tashriflari Buxoro zaminiga qo'ygan qadamlari boshlanishi shu qadar qutlug' bo'ldiki, ochig'i birga mana murojaatdan kelib chiqib biz ishni tashkil qilsak, albatta yaqin yillarda emas, yaqin 6 oyda mana ishonchim komil birinchi natijalarni ko'ramiz. Bundan tashqari yana proyektda yangi moliyaviy mexanizmlarni aytdilar, tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha. Men uni qachon qaror qabul qilgandan keyin viloyatimiz hozir tadbirkorlarga murojaat qilaman. Nima muammolaringiz bo'lsa, biz har hafta uchrashyapmiz, Telegram botlarni ochganmiz, har bitta tuman bilan muloqot qilyapmiz, lekin yana kuchaytirib rahbarimizni shunday topshiriqlari bo'ldiki, tadbirkorlikni tubdan Buxoroda rivojlantirish. Doimo mana shu haftadan boshlab uchrashuvlarni ham boshlaymiz. Mana shu murojaat bo'yicha va hurmatli prezidentimizni tashriflaridan kelib chiqib, faollarimizni bir fikrlarini birgalikda eshitsak, so'zni Nuroniylar jamg'armasi Buxoro viloyat bo'limi raisi Husenov Samoyiddin Qosimovichga beraman. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, men ochig'ini aytaman, mana shu oxirgi tashrif tarixda bo'lmagan, prezidentimiz yangi O'zbekistonni qurish, yangi Buxoroni qurish, hayotni tubdan o'zgartirish bo'yicha 2 kun ichida 1 daqiqa ham tinmasdan qilgan harakatlarini bugun bir oddiy so'z bilan aytish juda og'ir. Qo'yilgan vazifalar, topshiriqlar, masalalarni agar e'tiborga oladigan bo'lsak, bu oddiygina topshiriq emas. Bu oddiygina vazifalar emas. Yo qandaydir oddiygina ma'ruzalar qilingan emas. Bu yerda Buxoroning tubdan taraqqiyot yo'llari ko'rsatib berilgan. Endi bu yerda o'tirgan ziyollarimiz, mana rahbarlarimiz ham Buxoroning tarixini yaxshi biladi. Bu yaqin 100 yillarda bu darajaga biron marta ko'rilgan ham emas, vazifasi qo'yilgan ham emas. Prezidentimizning 2 yildan keyin Buxoroni ko'rasizlar qanaqa bo'lishini degan so'zlariga to'liq ishonaman. To'liq aytilayotgan har bir so'z, qo'yilayotgan vazifani albatta ichiga kirishga harakat qilinglar. Chunki ertaga Buxoro tubdan o'zgaradi. Bunga hech qanaqa ikkilanish mumkin emas. Bu taraqqiyotni buxoroliklar qiladi. Kimdir tashqaridan kelib qilib bermaydi buni. Shuning uchun men istardimki, bugungi mana yig'ilishdan foydalanib har bittamiz o'zimizga chiroyli bir xurosani qilishimiz kerakki, mening o'rnim qayerda bu taraqqiyotda? Men qayerda bo'lishim kerak? Men endi o'zimni qanday olib borsamki, yurtboshi qo'ygan vazifalarni bajarishda men o'rnimni topib bilsam? Mana nozik masalalar. Hali aramizda yuzaki ishlayotgan, yolg'on gapirayotgan, bo'lmagan narsalarni qo'shib berayotgan va hokazo va hokazo ko'p narsalarni aytish mumkin. Bu kasalliklar to'liq ketgani yo'q. Bugun shunday vaqt keldiki, mana bu masalalar to'g'risida ham ochiq qilib gapirish kerak. Chunki qo'yilgan vazifani bajarishda har bitta nuqson faqat xalaqit beradi. Shuning uchun o'zgarishlarni agar o'zimizdan har bittamiz boshlasak, Buxoromizning taraqqiyoti juda tezkorlik bilan ketadi. Men bunga ishonaman. Sizlarni ham ishonishga da'vat qilaman. Yurtboshimizning mana qarib 4 soat tik oyoqda turib Buxoroning taraqqiyoti bo'yicha qilgan ma'ruzalarini men o'ylayman, nafaqat yig'ilishlarda qatnashgan, balki uni ijtimoiy tarmoqlardan, televizordan ko'rgan har bir buxorolik ham bugun ich-ichidan ham quvonib, ham o'ziga vazifa topib yurgan bo'lishi kerak. Mana shu ko'hna va boqiy Buxoroda men ertalablar borib
o'nlab keksalar bilan uchrashdim. Ular o'zi mana kelib shunday fikrlarni aytayapti keksalarimiz. Endi Buxoroning taraqqiyotini to'xtatib bo'lmaydi. Endi biz juda qattiq oldiga ketamiz. Bu keksalarimizning gapi. Nuroniylarimizning gapi. Ishonch juda katta. Mahallada boshlangan mana 7lik deyapmiz. Mahalladagi hayot, har bitta xonadon, har bitta ko'chalarda bo'ladigan ishlardan boshlanadi. Bugun masalan mana 544 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, albatta juda ham sidqidan ishlayotgan 7liklarimiz bor. Ularni ko'rganda odam shunday yurak-yuragingdan quvonasanki, mamlakat prezidenti taklif qilgan siyosat, mana bu tuzilma jon olib kuchga kirib kundan kunga o'zini ko'rsatyapti. Bunga ikkilanmasdan aytamiz buni. Men o'zimning ish tajribamdan bitta narsani bilamanki, vazifa kattami, kichikmi, uni ichiga kirish kerak, to'g'ri tushunish kerak, maqsadni to'g'ri qo'yib bilish kerak va tizimli ishni tashkil qilish kerak. Ana o'shanda albatta o'zgarishlar tezlashadi. Vaqtdan yutamiz. Biz hozir ko'p joylarda vaqtdan yutqazayapmiz. Shu nuqtai nazardan talabchanlikni oshirishimiz kerak. Yolg'onni oradan chiqarib tashlashimiz kerak. Mana viloyatda 228 ming keksalarimiz bor. Bu juda katta kuch. Hisob-kitoblarga qaraganda 50 mingga yaqin ehtiyojmand, muhtoj va hokazolar bor, lekin qolganlari bu ilmlik insonlar, tajribalik insonlar. Ular bugun har bitta yashash joyida yo ishlayotgan joyida juda katta yordami tegishi mumkin. Biz ularga kecha mana Nuroniy jamg'armasi respublika boshqaruvining raisi bilan mahallalar keksalar maslahati guruhlari, buvijonlar maktablari raislari va o'zimizning faollar bilan qarib 2000 ga yaqin odam bilan katta Zoom yig'ilishini o'tkazib, har bir masalani muhokama qilib chiqdik. Nuroniylar bu masalalardan chetda qolishi mumkin emas. Mana buxoroliklarni asosiy ziyollari mana shu yerda qatnashyaptilar. Yurtboshimizning qo'ygan vazifalarini biz hammamiz sidqi dildan har bittamiz o'zimizga olingan topshiriq deb qabul qilamiz. Va shu topshiriqni bajarishga o'zimizni albatta har tomonlama irodamiz bilan, kuchimiz bilan, aqlu esimiz bilan ishni yo'lga qo'ysa agar men o'ylaymanki, ham yurtboshi oldilarida, ham xalqimiz oldida albatta yuzimiz yorug' bo'ladi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Rahmat, Samoydan Qosimovich. To'g'ri aytdingiz. Men so'zimni boshida ham aytib o'tdim. Ming afsus, ayrim mana shunday rahbarlar bor. Shuning uchun yaxshi bo'lardi. Baribir hozir aytdingiz 227 ming nuroniymiz. Mayli shundan 50 ming soliga boshqa bo'lsa, bu qolgan 170 180 ming juda katta armiya. Biz tayanamiz nuroniylarimizga, ularni tajribasiga ishonamiz. Xalqimizda purmano gaplab or, qarisi bor uyni parisi bor degan juda katta hayotiy tajriba nuroniylarimizda obro'y. Men o'ylayman, mana shu jinoyatchilik, boqimondalik jamiyatimizdagi turli illatlarga nuroniylarimiz balam buni qilma, bu gunoh bo'ladi, yomon ish qilmagin, jinoyat qilmagin, o'qigin, ikkita til o'rgangin, bitta kasb hunar o'rgangin, ish bilan band bo'lgin, kelin, qizim ishlagin chiqib, Xudo bergan senga sog'liging bor deb nuroniylarimiz ham shu o'g'itlarni qilsa, bu ham katta bir madad bo'ladi. Men o'ylayman, nuroniylar, yoshlar, ayollar birgalikda ishlasa, mana 3 avlod tadbirlarini o'tkazdik. Men o'ylayman, juda katta bu ma'naviy oziqa bo'ldi. Ma'naviy bo'shliq bo'lgan joyda har baloni kutishimiz mumkin. Bekorchilik bo'lgan joyda har baloni kutishimiz mumkin. Shuning uchun bir sekund ham xalqimizni ishsiz bekor qo'ymasligimiz kerak. O'ylaymanki, nuroniylarimiz mana shu ishlarga viloyatimizda eng ilg'or pozitsiyani egallab, mana shu qo'yilgan vazifalarni bajarishga madad bo'lishadi. Endi Rajab va Malika Hayitovna, Qorako'l tumani Polvonlar mahalla fuqarolar yig'ini raisi, men o'zlarini munosabatlarini bildirishlarini iltimos qilgan bo'lardim. Assalomu alaykum, hurmatli Botir Komilovich. Assalomu alaykum, yig'ilish qatnashchilari. Men ham juda hayajondaman bugun.
Muhtaram prezidentimizni tashriflari bizni zimmamizga kattadan katta mas'uliyatlar, yana qancha kuch, g'ayrat kashf qilib ketdilar. Men mahalla rais sifatida mana shunday uchrashuvdan o'z zimmamga 544 ta mahalla raisi sifatida barcha o'sha topshiriqlarni qabul qilib oldim. Bugun imkon darajasida shu his tuyg'ularimni, yurakka yetib borgan sevinchlarni, quvonchni prezidentimizning bizga bo'lgan ishonchlari, mening mahalla raislari, yettilik eng ishongan odamlarim degan so'zlarni yetkazmoqchiman. Biz mana bugun Buxoro tajribasi, sadoqat namunasi bu so'zlarni o'zim o'qib chiqib, shuni darhol mahalla ko'chalariga ildik buni. Ishonasizmi, bir pasta 20 ta 30 ta shu yo'ldan o'tayotgan, mahallaga kelgan, o'sha magazinga kirayotgan, xizmat ko'rsatish binolariga kelganlar bir qarab o'tib ketayotganlari yo'q buni. Shu oxirigacha o'qib, men o'zim yonlarda qarab kuzatib turibman. Meni yonimga kelib, Malika opa, biz siz bilan ham mana shu tumanimiz, viloyatimiz bilan faxrlanamiz, sababi davlatimiz rahbarining bizga bo'lgan yuksak ishonchlarini oynai jahondan to'liq kuzatib, biz shunga guvoh bo'ldik dedilar. Buxoro zamini albatta yetti pirlar yurtdi, qo'nim topgan joy. Ulug' allomalar beshigi, Ibn Sinolar, Imom Buxoriylar yurtdi. Bizni qon qonimizga singan o'sha bilim, iste'dod, muhtaram prezidentimizni ishonchlarini oqlash har birimizning, siz aytganday, oddiy mas'uliyat emas, insoniy qadriyat deb bilishimiz kerak buni. Men hali hayajondaman to'g'risi. U kishi bilan suhbatda bo'ldik. Shunda bizlarga bo'lgan ishonchlari, bizlarga bo'lgan o'sha mahallada siz bir har qon, har bir xonadonning eshigini taqillatib kiring. Siz albatta o'sha negativ kayfiyatdagi yoki boqimanda yoki hayotdan norozi bo'lgan opajon, akajon, ukajon, kel bir o'tirib dildan suhbat qilaylik. Nimadir sizning kayfiyatingizni tushirayotgan bo'lsa, biz buni o'sha holatdan chiqaraylik. Sizga ish kerakmi? Tadbirkorlik kerakmi? Biz hammasiga bugun sharoitlar bor. 5 yil oldin Malika opa dedilar, raisning qo'lidan mahalla raisining nima ish kelardi? Nima qilib bilardik? Qanday yashayotgan edik? Kim edik-ku? Bugun kim bo'ldik? Oddiygina dedilar, o'sha tuproq yo'llarining shag'allashtirishini siz shunday xursandchilik bilan aytdingiz, men bundan g'ururlanib ketdim. O'sha shag'al yo'llar, asfalt yo'llar, sement bo'lgan yo'llar yo'q edi bizni Qorako'limizda ham, Buxoramizda ham. Biz buni shukronasini bilishimiz kerak. Bu uchun xalqimizning dardiga malham bo'lishimiz kerak dedilar. Prezidentimizga men aytdim, bizni qiynagan, bizni o'ylagan narsani siz qayerdan his qilib bizga aytmasimizdan yetkazyapsiz? Bitta kredit berardik ilgari, yo tovuqchilik, yo baliqchilik, yoki issiqxona, yo qoramolchilik. Mana bu uychi tajribasidan keyin, Sayxunobod tajribasidan keyin aholini bandligini ta'minlashda shu har ko'chadan 5tadan xona tanlab olindi. Bunga jamlanma kredit berildi, paketni kredit dedi. O'sha bizni bankdan borganlar, ishonasizmi, bu yilgi kelgan o'sha tovuqlari ko'ribman, rosa xursand bo'ldim. 10 kun 15 kunda tuxumga kirdi. Issiq xonalarda bizni Qorako'l tumanimizda hech qachon yilning bu paytida, dedim men hurmatli prezidentimizga, pomidor 3000 4000 bo'lmagan edi. Hech qachon piyoz 1000 so'm bo'lmagan, piyoz bozori ko'rsatadigan bosh narxi deyiladi, bozor narxi 1000 so'm bo'lmagan. Piyoz Surxondaryodan keltirilardi, pomidor Samarqanddan keltirilardi. Qilsa bo'lar ekanki Qorako'lda ham o'sha ishlarni. Mana meni o'zim mahallamni oldidagi do'konda 4000 dan 5000 dan o'zim mahallam parnikdan olib chiqib pomidor sotilyapti bugun.
Mazasi ham yaxshi, ta'mi ham yaxshi, parnichilar xafa bo'lmasin. Unaqa shirin pomidorlar boshqa joyda yetishtirilmaydi. Albatta men bundan behad xursandman. Yana bir narsani aytmoqchiman. Mana shu murojaatda qancha yil boshida ishsiz bo'lgan bizda. Qancha kam ta'minlangan bo'lgan, qancha davolashga muhtoji bo'lgan insonlar bo'lgan. Yana bir marta bugun o'zimizga biz xatlov qilib oldik. Albatta men g'urur va iftixor bilan Xalq so'zi gazetasi 2-iyun sonida o'sha samimiy muloqot ezgi amallarga da'vat qiladi deb bir yaxshi maqola ham yozib chiqdim. Bu 544 ta mahalla raislariga ham shu narsani taklif qilmoqchiman. Biz yoshlar bu ishni qiladi, hokim yordamchi bu ishni qiladi, xotin-qizlar bu ishni qiladi desak yanglishgan bo'lamiz. Har bir ishni o'z nazoratimizga olishimiz kerak. Ertalab bugun soat 7:30 da bitta xonadonga boryapman. Ertaga boraman deb telefon qildim kechqurun. Ishonasizmi, uyini atrofida shunaqa tozakorliklar qilyapti. Baliq bor, tovuq bor, asalari bor. 10 sotix yerga tut ko'chat ekkan, qancha tut bor bu yerda desam, 400 ming ta deyapti. Hisoblang 1000 so'mdan bu narsani. Har bir xonadonda qilsa bo'ladi buni. Har bir oilada qilsa bo'ladi. Biz mahalla raislari hurmatli prezidentimizning mana shu 2 yilgacha Buxoroda qilinadigan ishlar ko'lamini bizga ishondilar. Biz albatta mana shuni yurakdan his qilib, hammamiz bor kuch g'ayratimizni mahalladagi hech bir xonadon bizni nazarimizdan chetda qolmasdan mana shu hurmatli prezidentimizning bir so'zlarini hamisha eslayman men. Hamisha o'shib o'zimga shior qilib olganman. Hech bir fuqaro o'z muammosi bilan yolg'izlanib qolmasligi kerak. Albatta biz hamisha har birining yelkasiga qo'limizni qo'yib, keling ukajon, keling opajon, keling akajon deb bir og'iz yaxshi gap gapirsak, o'sha fuqaro kuni bo'yi kayfiyati yuqori bo'lib yuradi. Biz o'zimiz o'zimizni chetga olib, ulardan uzoqlashib, kabinetga kirib, 2 yil, 3 yil oldingi raislik qiladigan bo'lsak, hech nima o'zgartira olmaymiz. Men ishonaman buxoroliklarga, qorako'lliklarga, mana shu yangi O'zbekiston massivini ko'rib o'tsam, men yana g'urur iftixorlar aytaman buni. Hurmatli prezidentimizga ham aytdim. O'sha maktabda bo'lib, o'zim ingliz tili o'qituvchisi bo'lganim uchun men ingliz tilida suhbat qildim. 330 o'rinli o'sha maktab 13 milliard so'mga qurilgan. Sharoitlari yaxshi, bolalar ingliz tilida shunaqa ravon gapiradilar. Bog'cha 140 o'rinli, 100 ta qatnovga mo'ljallangan o'sha tibbiyot, oilaviy poliklinika. Bular hammasi hurmatli prezidentimizning Qorako'l xalqiga bo'lgan e'tiborlari. Men mana bulardan mag'rurlanib, g'ururlanib, iftixor bilan bugun 544 ta mahalla raislarini ham yangicha ishlashga, ijod qilishga, yashashga, xalqning dardini yurakdan tinglashga da'vat qilib qolaman. Botir Komilovich, sizga va'da beramiz, nasib bo'lsa Buxoroni hurmatli prezidentimiz aytganlari darajasida qilish uchun mas'uliyat deb emas bugun hozir aytib o'tganingizdek, o'zimizning qadriyatimiz, o'zimizning vazifamiz, burchimiz deb bilamiz va albatta buning uchun sharoit ham bor, imkoniyatlar ham bor. Katta rahmat. Mana shu ishonchlari oqlashda hamisha biz xalqimiz oldida xalq xizmatchisimiz. Charchamanglar, sog'-salomat bo'linglar. Katta rahmat, Malika opa. Mana sizni hozirgi fikrlaringizdan har bitta mahallada, har bitta maktabda, ko'cha-kuyda mana shu murojaatni biz osib chiroyli qilib qo'yamiz har bitta mahallaga. Xudo xolasa hammamiz o'qib yuragimizga chizib olaylik. Mana shunday ezgu ishlarni bajarishda avvalambor Alloh taoloning o'zi hammamizga kuch g'ayrat bersin. Hurmatli prezidentimiz xalqimiz boshiga, buxoroliklar boshiga sog' bo'lsinlar va qo'ygan vazifalarni men o'ylayman, sizlar bilan birgalikda bajarib, yorug' yuz bilan hurmatli prezidentimiz huzurlarida hisobot berish, xalqimizning kayfiyati bilan hisobot berish hammamizga nasib qilsin.